kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 49 test demak azot bir oksidi n 2 o va NO dan iborat gazlar aralashmasi berilgan bundagi molekulalar soni atomlar sonidan 2.8 martaga kam dastlabki aralashmadagi azotning hajmiy ulushini toping bu yerdagi fi hajmiy ulushni bildiradi Xo'p. demak bittasini 1 mol deb olaman bittasini esa noma'lum x mol deb olaman ya'ni mol nisbati bizaga noma'lum o'shang uchun birga x mo nisbat oldim bu yerda endi molekulalar soni bir plyus ix bo'lyapti umumiysidem molekulalarni umumiy soni bir plyus x bo'ldi atomlar soni esa atomlar soni esa bunda 3 ta atom bor uch bo'ladi bu yerda esa ta atom bor 2 x bo'ladi atomlar soni esa uch plyus ikki ik bo'ldi bularni nisbati berilgan ya'ni ikki butun sakkiz martaga kam molekulalar soni mana bu bundan ko'ra ikki butun sakkiz marta kam bu degani agar uch plyus ikki xni bo'lsam bir plyus xga ikki butun sakkiz chiqishi kerak degan shu tenglamani ishlaydigan bo'lsam agar bu mahrajini ko'paytirishga o'tkazaman o'ng tomonga demak uch plyus ikki k barobar ikki butun sakkiz plyus ikki butun sakkiz ixga ho'p ikki butun sakkizni bu tomonga ayrish qilib o'tkazaman va ikki ixsni ham bu yoqqa ayrish qilib o'tkazaman o'shanda nol ikki barobar nol sakkiz ixga qoladi iksni topish uchun nol ikkini nol sakkizga bo'lishim kerak bu degani 0,25 yigirma x degani k barobar demak x teng nol butun yigirma besh chiqadi demak x nol yigirma beshga teng ekan bu yerda aytyapti bizaga azot ikki oksidini hajmi ulushini toping deyapti 1 moliga nol yigirma besh mol to'g'ri kelsa agar nol yigirma mol azot ikki oksidi bir butun yigirma mol aralashmada bo'ladi ya'ni bu a, bir plus ixni qiymati bir butun yigirma besh bo'ladi umumiy mol Aa, ise, Demek, bu sek, bir butun yigirma besh bo'ladi azot ikki oksidini osa ichida nol yigirma besh bo'ladi yi mana shunda azot ikki oksidini ulushi kelib chiqadi demak buni agar hisoblaydigan bo'lsak bir taqsim besh chiqadi bir taqsim besh nol yigirma beshga qisqaradi ikkalasi ham va shunda bir taqsim besh qoladi bu s javob